vazirligi tomonidan taklif qilingan Budi Interact platformasida yaratilgan virtual bemor dasturi bizga shu dasturga kirish imkoniyati berildi. Mana bizani bitiruvchi kurs talabalarimiz va pedagoglar shu choydan beri shu imkoniyatga ega bo'lishdi va shu dastur orqali virtual bemor bilan amaliyotni olib borishyapti. Bu dastur orqali talaba bemor bilan bevosita muloqotda bo'lish mumkin. So'rab surishtirib, unga tashxis qo'yib, kerakli muolajalarni bajarib, kerakli dori-darmonlarni buyurish mumkin. Agar shu muolajalar to'g'ri bajarilgan bo'lsa, virtual bemor ahvoli yaxshilanadi. Noto'g'ri bajarilgan bo'lsa, ahvoli og'irlashadi. Bu endi bu Budi Interact virtual bemor dasturida 200dan ortiq klinik vaziyatlar mavjud. Demak, klinik vaziyatlar turli barcha fanlar bo'yicha berilgan. Yana bir imkoniyati shundan iboratki, biz o'zimiz kelajakda o'zimizni fanimizga moslab shu ssenariylarni, vaziyatlarni ishlab chiqishimiz mumkin va shu dasturga kirishimiz mumkin. Bu platforma bizning bir portugaliyalik hamkasblarimiz bilan birga o'rnatilgan platforma. Bu platforma barcha talabalar uchun, ayniqsa 4-chi, 5-chi, 6-chi kurs talabalari uchun juda zarur platforma. Chunki 4-chi, 5 va 6-chi kurs oxirgi kurs talabalari klinik fanlarga, ya'ni barcha klinikalarda ishlatiladigan, kelajakda barcha shifokorlarga kerak bo'ladigan fanlarga qadam qo'yadi. 4-chi kursdan boshlab barcha tibbiyot instituti bu platforma orqali biz virtual bemorlar bilan, ya'ni onlayn tarzda o'zimizga tashxis qo'yib, o'zimizni davolab, har xil muolajalarni o'tkazib va oxirida o'zimizni qanchalik naf berganiga, shu qilgan davolash muolajalarimizga qanchalik naf berganini ko'rishimiz mumkin. Virtual platforma faqat nafaqat oxirgi kurslar uchun, balki 1-chi, 2-chi kurs, 3-chi va 3-chi kurslar uchun asosiy fanlarni, masalan, odam anatomiyasi, fiziologiyani o'tuvchi talabalar uchun ham zarur, chunki bunda ham har bir talaba bundan kirib, boshqa klinik fanlarni, kerakli fanlarni ko'rib, o'rganib va qilgan har bir muolajalarini oxirida ko'rib, o'zi baho berib, qaysi birini to'g'ri qilgan yoki qaysi birini noto'g'ri qilganligini o'zini ko'rib va o'zini ustida ishlashga sharoit yaratib beradi.